Jizzax viloyati ichki ishlar organlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda giyohvandlik bilan bog'liq qonunbuzarlikka chek qo'yildi. E'tiborlisi, qonunbuzar muqaddam talonchilik, o'g'irlik hamda giyohvand vositalarini savdosi bilan shug'ullangani uchun sudlangan edi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan giyohvandlik bilan bog'liq qonun buzarliklarga chek qo'yilmoqda. Xususan, viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Qoradori 2023 profilaktik tadbir doirasida G'allarol tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Jarayonda soha xodimlari Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Do'stlik mahallasida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvdagi Cobalt'ni to'xtatishgan. Avtoulov yo'lovchisi Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Yangi bozor mahallasida istiqomat qiluvchi 1977-yilda tug'ilgan shaxs xolislar ishtirokida tintuv qilinganda ushbu shaxsning egnida bo'lgan kostyumi cho'ntagida polietilen paketga o'ralgan jami 5 gram OP hamda yana bir tselofan bo'lagida 100 gram gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha 2 nafar farzandning otasi bo'lgan ushbu shaxs muqaddam talonchilik, o'g'irlik hamda giyohvandlik bilan bog'liq qonun buzarligi uchun sudlangan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda.